Ama ki salon dostlarım PUBG Mobile yangi videosiga xush kelibsizlar. Bugün o'yinga biramiz. 3ta lednik qurol qo'shildi. Lednik Original 6, UMP, AKM. Bugün o'zimizga kerakli qurolni open case qilamiz. Bir turganlaringda lednik pul turibdi. Bizga lednikni bugun qiziqi yo'q. Lekin mana shu lednikni yashikka kelishini kutib yurganlar ko'p edi. Baribir klassik yashikdan chiqarish ancha qiyin edi. O'shaning uchun UC'ga bugun oson tezroq chiqarib olsanglar bo'ladi. Bo'lmasa open case'ga o'tamiz. Yangi rulitkan ichida ultimate kostyum qo'sh kiyimlar qo'shildi, lekin bugun hammaga 416 qiziq. Lednik UP ham 2-chi darajaga tushib qoldi. To'g'risi ko'rinishi menga yoqdi. Rulitka o'yinga qo'shilmasdan oldin ko'rinishi sal boshqacharoq edi. Yoki menga shunaqa tuyuldimi? Berdi ancha chiroyli turibdi. Dahshat. Lednik AKM bu. Lednik AKM akkauntimga kerak, lekin unaqa juda zarur emas. Agar o'rtacha kristal bo'lsa, buni ham chiqarib qo'yamiz. O material bu, kimniki rukzak bu. Umuman rukzakka o'xshamas ekan. 2-chi levelda shunday qolsa bo'lar ekan, 3-chi levelda umuman faqa bo'lmaydigan narsaga aylanib ketar ekan. Undan tashqari, UMP qurolini pritsellari, magazinlari bularni ham rulitkan ochgan paytingizlar chiqib kelaveradi. Keyin yana bitta narsani aytib o'tib ketay, rulitkani aylantirgan paytingizlar faqat mana shu narsalar tushadi. Lednik 416 yoki AKM umuman aylantirgan paytingizlar tushmaydi. Mana shu narsalar tushadi mana. UMP qurol bor, ultimate kostyum, rucksack, material mana shularni aylantirib chiqarib olsanglar bo'ladi. 416 bilan AKMni faqat sotib olasizlar. Xo'p do'stlar, bo'lmasa videoga bitta like bosib qo'yish sizlardan chiqmasin. Biz open case'imizni boshlaymiz. Birinchi o'ntaligimizdan dollar nima tushadi? Xo'p. Ayda kristalchala, materialcha. Har birinchi o'ntalikdan qiyin. Hop, molotov tushdi. Kilchatli molotov. Agar UMP ni kilchatga chiqarsanglar, bu ham xuddi UMP ni kilchatdaqa bo'ladi. Hop, bu ham zarar qilmaydi bo'ldi. 20 ta aylantirdi. 10 UC ni sal kiro aylantiramiz qani. 10 ta ledni domi turamiz. Hop. UMP qurolni mayda tushdilar, chiqibdi. Rukayet gela. Ana, turtun çuntalıyla nema çöl. Wow, şapka çüştü ucu bollu. Ultimate şapkanı çürü oldu. Zor. Şu cep, iyi mi sakın? Ultimate kestüme kurası da orkasından kiladı. Ve dostlar. Ha, küçük bir materyal çalanı. Sizdan ham berishdi. Boshlashibdi, menimcha bunaqa narsa yo'q edi. Lekin bo'ldi, pastda garant bo'lishi juda qiyin ekan. Yana aytarli hech narsa yo'q. Yana bitta o'ntalik o'tsa, pastda garant bo'ladi, bitta kristalni chiqarib olsa bo'ladi. Ha, bu garantdan tushdi. Boqma ko'rmaymiz. Lednik sotib olishlar uchun menimcha 3ta kristal kerak. Menda lednik borligi uchun ko'rsatmagan, lekin lednik AKM 3ta, UMP 3ta, menimcha 416 ham 3ta kristal bo'lsa kerak. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Hozircha bitta ultimate chapga tushirdi. Keyin mayda chuyda narsalar, aytarli narsa tushirmadi. Xo'p. Bu kristal ani lednik UMP bilan ultimate tushib bersa bo'ldi. Qolganini kristalga sotib olamiz. Bolla nimagadir tushish qiyin. Bitta 10 UC'dan bosib ko'ramiz qani. Hop, 10 UC'ga kristal. Hop, bu tarafdan ham. Ramka, brilog. Burgalarinda hamma narsa qor parchasi, muzli, hammasi qish kiymasiga mos. Voy, UMP! UMP do'stlar. Kutganimizdan tezroq tushdi. Gapi yo'q. Gapi yo'q bo'ldi. 3ta kristalga sotib olgandan albatta o'zi tushib bergani 1000 marta yaxshi. Bor yo'q 100 ta aylantirdi. Bitta kristalimiz bor. Qo'sh kiyim. UMP ni ham tushirdi. 3ta kristal bo'lsa, men sizlarga aytaman. 416 uchun qancha UC ishlatganimni.
Hop, roketga keldi. Eng muhimi bolalar UMP'ni tushirdi. Molotov, kristal keldi. Molotov biror narsaga aylanadimi yo? Buni Serapoga sotamizmi? 3 ta kichkina kristal aylanar ekan. Hozir bitta katta kristal bor. Hop, 10 ta aylantirdim. Bola Lenik 206 6700 atrofiga tushar ekan. Tushar ekan deganim, sotib olasiz, lekin 6700 atrofida. Chunki qaranglar, menda 2 ta kristal bor, keyin mayda kristal ham bor, uni bitta katta kristalga aylantirsak, Lenikni bemalol o'sib bo'ladi. 6700 tashab 116 undan tashqari omadlarga esa ultimate UMP'ni ham qo'shib chiqarib olsalar bo'lar ekan. Endi omadlarga ham bog'liq, balkim 3100 ga ham sizlar 3 ta kristal tushirib olishingiz mumkin. Hammasi omadga bog'liq. Hop, do'stlar, 3 ta kristalimiz bor. Ultimate kostyum 6 ta kristal ekan. Hop, UC'ni hammasini ishlatib o'ramiz. Ultimate kostyum tushib qolishi ham mumkin. Tushib qolsa zo'r bo'ladi. AKM'ni ham olib qo'yamiz. Hop, to'dacha raska mayda chuyda narsalar. Umidamiz. Narsa yo'q, bizda qancha yuz qoldi? 1800 yuz atrofida. 3 ta 10 tali bo'lsamiz bo'lar. Ultimate kostyum tushadimi? UMP qurolini hamma roketga ayni chuyda narsalarni chiqarib oldi desa bo'ladi. Menimcha magazinlar qoldi. Shu magazinlarni ham qo'shib chiqarib olsak, UMP full landing bo'ladi. Hamma joyi. Hop. Narsa qayta-qayta tushyapti ultimate kostyumni shunday ko'rishdi. Lojomi? Oxirgi untalimiz bo'lar. Oxirgi untali. Quramiz. Bu material kristal bomba bo'ldi. Oxirgi untali. Omadli bo'ldi. A few moments later. Rulitkani yana 13 marta aylantirsa 250 ta bo'lar ekan. 250 taga yana bitta kristal qo'shib beradi o'shaning uchun. Oxirgacha ketamiz bo'ldi. Ana 60 ta aylantirishimizda ultimate kostyum tushadimi? Hop. Lekin bo'ldi, rulitka mana uylaganimda. Tez tushadigan rulitka emas ekan. O'tgan safargi ultimatelarda vashi bomba tushirdi, o'shda kristal tushdi. Bitta kristal tushdi. 6 repelitsiya ham tushdi, UMP'ga 6 repelitsiya lekin kerak yo'q. Xo'p, 5 ta kristal bo'ldi, bitta kristalimiz garantiya, davom etamiz. Voy, yana bitta. 3 ta kristalmi? Nice. Gap yo'q lekin bo'ki, 3 ta kristal yonma-yon turishini qaranglar. Hozir men rulitkani omadsiz deb turuvdim. Tushib berganini qaranglar. Bo'ldi, bitta aylantirsanglar, bitta 10 talikda mana shunaqa 3 ta kristal tushsa, uje lednik yes degan. Bomba bo'ki, bilmayman. Bug bo'lib qoldimi yashik? Tushunmay qoldim, to'g'risi, umuman. Bo'ldi, vashi lekin bomba, ultimate kostyum, AKM, hamma narsani yig'ishtirib chiqib ketar ekanmiz bugun. Turex ham tushdi, UMP'ga Turex kerak yo'q. Va do'stlar, oxirgi untalimiz. UC'ni ham qarang, to'shni hisob kitob bilan tashib qo'yganim. Bor yo'g'i, bir UC o'tib qoldi. Yana bitta kristal tushdi, bo'lar dahshat. Prosta bomba bo'lar. Sizlarga ham mana shunaqa ishonchli, omadli, arzon UC kerakmasa, albatta buz UC'ga murojaat qilishingiz mumkin. Mana shu videoni kommentariya qismiga qo'yib qo'yaman. Soxta adminlarga aldanib qolmaysizlar. Xo'p bo'lar, garantdan bitta kristal oldi. Endi ko'ramiz, kristal nechta bo'libdi. 10 ta kristal bor bo'lar. 10 ta kristal. Xo'p. Ultimate kostyum akkauntga qo'yibsa. Yaxshi. Xo'p bo'lar, bizda 4 ta kristal bor. Xo'p, rukzak menga uncha yoqmadi, lekin mifik ekan, olib qo'ysam ekan. Yo'q bo'ldi, AKM'da olamiz. AKM'da ham
Açılladır barbar. Küçültürümüz. Lednik hakemini alalımız. Hop. Bir tane kristal koldu. Keyin çalı yana bitta kristal çıkaramandı. Yok ki bana şu orka fondaki rasim. Yok ki bana şu rucksakta çıkarıp koyamam. Lekin bolla open case başı dahşet buldu. 3'te kristal yonmuyor. Zor çüşbirdi lekin. Hop koganlar selama önce kirli duyulamayım ha. Jestiyam hop kuysa buladı lekin. Bir buçuk da hop kitabı biniyorum. Önce işletmeyemiz. Hop indi bolla kuramız. Ultimate kostüm. Boş giyim. Hop UMP. Kayırda UMP. Bolla manda yubilendi UMP yan bu arada. Full. Hop ondan da çıkarı. Bana killchat yana bitti bor. Biliyorum killchat'ı da açmasam. Anlık istemiyim ha. Hop bolla ne madisiyle UMP'ni küçültürüp koyganım. Yaxşı mı yok ki? Gereği yok mu bana? Yubilendi yan bor. Biliyorum yomun mas idi bugün geçe. Bugünden boşuna bilendik UMP. Aşe bomba buldu. Lekin bolla bir level deyim karıda. Dahşat bulup dur. 18'de kiçkine material düşüptü. Material 13'de buldu. Lekin 13'de material düşkanı yok. Akkauntumda olduğundan material bordu. Bolla lekin UMP dahşat. Birinci level deyim kurunuşu. Kill chat aşe bomba. Hani yaşı gineyim kuruyupsula. Yaşı gil lekin sal odduyroğ. Yomun masu. Bugün narsalarga ko'ra sal oddiyroq bo'lib qopti. Menimcha hozirgi kungacha eng zo'r ledning qurol deb aytsa bo'ladi. Akem, akemni ham chiqarib qo'ydik. Ledning oldindan bordi. Zo'r. Bugungi videomizni ham oxiriga keldik do'stlar. Video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lish sizlarni chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.